Ana bo'lmasa, aka siz kutgan udarlari yetib keldi. 1.300.000 so'mdan sotilgan suv nasoslarimizni ana bunga o'xshagan pojarni shlanglari 30 metr shlangi bilan 1 million so'mdan Ramazon aksiyasi qildi akamiz. Biza bugun Vopkenni qoq markaziga yetib kelganmiz. Do'konlarning birinchi do'konlarini ham obzorini qilib berdik. YouTube kanaliga podrobno hammasini kirib ko'rasiz. Bu ikkinchi do'konlari, asosiy do'konlari katta yo'l yoqasida turibdi. Bundan tashqari akamizda mana bunga o'xshagan trimmer apparatlari ham bor. Aka trimmer apparatlari narxi necha pul? 700-600 so'm beramiz. 700 ming sotilgan apparatdan 600 ming so'mdan qilib beramiz yo'qlar. Mana suv nasoslarimizdan bu ham o'sha ham 1.300.000 so'm sotilgan suv nasoslarimiz. Bular ham xuddi shunday mana bu 30 metr shlangini ham podarkasiga, bonusiga 1 million so'mdan qilib beraman dedi. Bular aka misol 1 soatda qancha rasvod qiladi, qancha yerni suv bersa bo'ladi? 500 gram rasvod qiladi, 1 minutiga 1 tonna 300 litr suv beradi. 1 tonna 300 litr suv beradi. 500 gram rasvod bilan. Qancha ajoyib. Bu zo'r. Kompressorlar narxi chiqdi. Kompressorlar 800 mingdan 1,5 milliongacha. 800 mingdan boshlab 1,5 million so'mgacha akamizga. Xo'p, ana bunaqa beza pilalarimiz aka narxlarini taklif eting. Beza pilalar. Nechi puldan bu? Uchun 400 ming. 400 ming so'm. Ramazon oyi uchun aka 400 ming so'mdan akamizga. Aka bundan ziyod nima bo'lsin sizga akadan? 400 ming so'mdan. O'sha hamma bilgan Vopkenni sentrga kelasiz. Do'kon kimning oldida? Nima deb o'tadi? Furqat akaning. Furqat akaning do'konlari qayerda desangiz, Lyuboy kishdan so'rasangiz, bu yoqdan minordan o'tgandan keyin sentrga chiqmay turib, chap qo'lga qaytasiz. Asosiy lokatsiyasiga qaray tushuntirsak bo'ladi. Katta payni. Katta payni. O'shaning yondan kelasiz. Bemalol pastda raqam qoldiramiz, murojaat qilaverasizlar. Tarozi deysizmi? Mana bunaqa gazona kasilkalardan deysizmi? Suv nasoslarimi? Trimmerlarmi? Akamizdan birinchi qo'y Xitoydan yetib kelgan traktorlari ham bor. Suv nasoslar hammasidan cheklanmagan miqdorda kerak mana bunaqa asfaltlarni. Xullas mana bu o'tni do'rlaydigan manimcha aka, o't do'rlaydigan apparatlarni hammasidan yetarli va kerakli darajada bu raqamlarni qoldiramiz. Bemalol o'tib murojaat qilaverasizlar. Podrobniy videosini YouTube kanaliga joylaganmiz. Undan ham ko'rsalaringiz bo'laveradi.